Hello brothers, how it's going? It's 4:35 a.m. morning, and I woke up at 3 a.m. and why I'm recording after 1 hour 65 minutes? Because I'm watching animes. Wow. Are you hearing the voice of motorcycle? I just heard. And oh my god, it's going very fast. And I prayed at first, and then just my brother woke up after the alarm that I not heard when I, and he just woke up, and that's why I put him TV, and TV doesn't work. Then I fixed it 20 minutes, and then prayed, and then just come to study. You can see how I'm sitting here, notebook, laptop. Here it is, notebooks, it's right. And here is how it's just, how can I show you? Here it is going sunset, the sunrise. But it's not seen. I can't show you with the back side of the camera. Oh, I found new anime after just to watch after Black Cloud Clover, to rest from fights, and found interesting anime. Sorry for little brothers, I think in English, yeah. In Russian it will be Простите за младшие братья. And that's pretty. And I just want to study, but I want to watch animes more films, animes. And I yesterday I downloaded the Blender, and I need to just install it now. Here it is, and here, oh my god, it's going well there. And here I need to do is to take this, to put it here and open it, and from here open. Oh, why it's not opened? Oh, I have no space. What kind of problem it is? But speaking English is good, and so you can't see in here that today it's the Belgian Grand Prix, and I think today will win Max Verstappen. Yesterday in qualifying he took second position, P2, and that's pretty to start, and he will fight with Kimi Antonelli. Kimi Antonelli is staying in first place, and today will be beautiful match, just a race, and that's why I need to watch it. And just I wanted to say that I woke up in the morning and I did 20 push-ups until I'm watching animes, and the day is starting good. Okay. Okay, mates. How's it going? Ikkiga bo'lib. Oh. H1 plyus H2 ga ko'paytirishlaringiz kerak, shunaqami? H1 plyus H2 trapetsiyani umumiy balandligiga teng bo'ladi. Why I think my camera is turned off? Because it's power off, and that's why it's Kim 18ligida? Mana 18ligidan record mana 18 bo'lgani uchun and yeah, I want to talk where I'm sitting down mana bu here. 30 bo'ladi. I'm sitting in the hall. 30 gradusli burchak qarshi katet gipotenuza yarmiga teng bu 9, demak mana bu qismi ham 9 bo'ladi. Mana bu qismi 953 bo'ladi. Bitta tomoni chiqdi. Endi bizga mana shu muammo EF qoldi. EF nimaga teng bo'ladi? Tak, bitta shunaqa uchburchak davom ettirib olsak, Y'dan bitta pastga davom ettirsak, bu ham 9 bo'ladi. Y'dan pastga davom ettirsak 9 bo'ladi. Hop, keyinchi biz CD dan foydalanmayapmiz, o'quvchilar CD ni ishlataylik. CD ni qanday o'yinga kiritamiz CD ni? CD ni paydo bo'lishi when it's flood away water, had sunlight and you can't see us sink. You can't see it. I got red. I definitely got red for my front side and back side. It's enough. Qaranglar, men bitta fikr aytaman. Shu fikr rostmi yolg'onmi aytasizlar? Let's go. I'm sitting down and I need to just watch mass, but I need to record also and trapetsiya bilan trapetsiyani yuzasi kerak bizga faqat. Birinchi Edan pastga balandlik, keyin Fdan pastga balandlik tushirsak. Hop. Physically, pastga balandlik. And I need to stay hard and keep going because anaqa o'sha Adan mana shu balandlikdan o'sigacha bir xil qanunda bo'ladi-ku, 9 9 dan bo'ladi. Hozir aytishdi buni 9 9 bo'ladi, bular 9 9. O'rtani x deb olsak f ni. Hop. Keyin anaqa o'sha pastga x bo'ladi. Trapetsiyani formasiga qo'yamiz. 18 plus x plus 9 teng L bo'ladi, keyin 9 teng A minus B taqsim 2 bo'ladi. But I need to get stronger, get bigger, get muscles, and also today my father hozir tenglamadan keltirsak agar bu tengyonli trapetsiya-ku, shuning uchun ikkinchi plus counter weight counter. CD ishlatmasizlar, qilolmaysizlar. And I was 64.9 and Ustoz, ikkinchi rasmdagi sifra bor-ku. It's time to get into ikkinchi rasmdagi sifra 9. O'shani ishlatish kerak. Sifra 9 ishlatish kerak. YD ham 9. Every week I need to go running. I need to get 60 Sifra bilan YD 9. S ni F gacha borsak, and that's beautiful. I can ikkita burchaklar kesishgan uchburchaklar teng bo'ladi-da, olmish. Mana shu narsani ishlatmoqchimiz. Mana to'ppa-to'g'ri nihoyat aytishdi bu fikrni. Mana bu narsa, mana bu o'chiringlar, mana bu narsalarni kerak emas sizga. Balandlik. Va kerak emas. Mana bu yoqqa yopishish kerak, CD ga yopishish kerak. CD bilasizlar, mana bu EFlarga parallel. Endi mana bu alfalar 60 60 bo'lgani uchun chizmasi ham kichikroqda, endi e'tibor bermanglar, 60 60 bo'lgani uchun mana bu ham 60 60 ga o'tib qoladimi? 60 60. To'g'rimi? Mana bu qismi ham 60 60 bo'ladi endi. Mana bu muntazam uchburchak bo'ladi. Mana bu to'xtanglar, CD necha edi o'zi? CD emas, Prove you that I can say without any sweeties, without sugar. And so, you know, yesterday when guests came, they gave me the bottle of a glass of Fanta. It's the what, you know, soft drink. And I rejected her. I just said, no thanks, I don't drink, and I took the water. and as Ronaldo. Mana 60 60 mana bu burchaklar. And this actually beautiful. It's cool. CD bilan EF parallel bo'lgani uchun mana bu ichki burchaklarga 60 60 o'tib qoladi. Chunki mana bu FC buni 60 60 ajratsa, YD ham 60 60 ajratadi, bilib qo'yinglar. Yes, definitely. Mana bu ham 60 60 ajratadi. Chunki bular simmetrik buklanyapti. DE bilan FC teng. C ni vaziyati bu yoqda o'ng tomonda qanday bo'lsa, D ni ham vaziyati chap tomonda shunday bo'ladi. Shu sababli mana bu burchaklar 60, bu ham 60. That I can create my company. Demak, pastdagi uchburchakka parallellikdan bu ham 60 60 bo'ladi. Demak, pastdagi uchburchak muntazam, tepadagi kub uchburchak ham muntazam. Pastdagi uchburchakning CD tomoni 3 ga teng. Demak, uning mana bu qismlari ham 3 ga teng bo'ladi. Mana bu SF jami 9. Chunki SF ni 9ligini sababi mana bu 9 ni buklayapmiz. I will be 9 bo'lib buklanadi. You know what? I'm talking to the person who is staying in the future in fucking 226 maybe. Mana bu gap anaqa og'zaki izohlarimda tushungan bo'lsanglar, endi keyin buni yozmish bo'lsa, yozasizlar, tushunarli qilib. Who has his own company, who has billions of dollars, who has good relationships. Burchak almashtirishda mana CD ni ishlatmasanglar qilolmaysizlar. Boyagi x deb belgilab, mana shartdan nimadir qolib ketyaptimi, o'shani ishlatishga harakat qilinglar. Who has children, who has Bugatti, demak S 9 6 9 bo'lsa, 24 24 ni 9 ga 63 ga ko'paytiradigan bo'lsak, who will be necha chiqadi? Degree of a rich man, let's say. 216 3. Javob C. Yes, tushunarlimi? 36 savol. But don't forget to pray also. Yes, I'll pray for Allah who created us, all of us. 36 dan keyin 38. I need to go to Zo'r savol bu ham. Trapetsiya berilgan, ko'rib turibsizlar. CE BG teng, uni ham ko'rib turibsizlar. This is one of DE 4, AE 6 bo'lsa, bo'yalgan sohalar yuzlari yig'indisini toping debdi. Bitta ideya bor. Nima qilamiz? Farz. Yeah. And yo DE ni yo AE ni davom ettiramiz. Qaysi birini davom ettiraylik? DE nimi, AE nimi? DE ani uchun topsak 2 ko'paytirib qo'yamiz. Diary. Anu ikkalasini Endi qara, mana shu fikrni aytdinglar-ku. DE ani yuzasini topib, 2 ko'paytirib qo'yamiz dedingizlar. Mana shu joyda asoslash kerak bo'ladi. Nega 2 ko'paytirsizlar trapetsiyaning yuzasiga teng? AN tutashtirib desa bilan AN It was bestseller, 20 million books sold worldwide. Bu hozirgi aytayotgan gapim bu isbotlaydigan narsa, isbotlaydigan fikr aytgandan ko'ra, o'rtadagini yuzini topib 2 ko'paytirib qo'yaman degandan ko'ra, o'sha fikrni o'zini yozib qo'yish kerak. O'sha fikrni o'zini yozib qo'yish kerak. At school. He was like David Goggins. Ideya mana shu. Yo AE ni tepaga davom ettirish kerak, yo DE ni pastga davom ettirish kerak. Ikkalasi ham bitta narsa beradi, natijani beradi sizlarga. Mana bu ikkalasi teng bo'lgani uchun yozasizlar. Mana bu ham 6 bo'ladi. Demak, mana buning yuzasi bilan mana buning yuzasi bir-biriga teng bo'ladi. Demak, mana bu S1, mana bu S2 bo'lsa, mana bu ham S2 ga o'tadi. Demak, mana bu 135 gradus bo'ladi shunda. S1 plus S2 6 kara 4 taqsim 2 ko'paygan sinus 135 bo'ldi bu. 12 ko'paygan 162 taqsim 2 662 bo'ladi. Javob A. Mana buni yuzasini topib 2 ga ko'paytiraman deb anaqa yana isbot talab qilingan gaplar aytmadim. Shunchaki davom ettiraman. Bu yuza bu yuzaga o'tadi. And that's why I need to just don't only speak and only speak about my only don't speak about my just dreams, wishes. I must do it. Kirib ketaveradi har gapida.